Yoshlarimizga, namozxonlarimizga, Namangan viloyatini boshliqlariga ko'z tegmasin. Yulduzxon qizimiz dunyo bo'ylab taralsin ashulasi. O'zbekistonda yulduzlar ko'paysin, san'atkorlar ko'payaversin. Ularga bosh ko'targan prezidentimiz umrlari uzoq bo'lsin. San'atkorlarni hammasini umrlari uzoq bo'lsin. Bola chaqasini boshi bo'lsin. 90ga kirdim. Meni yoshimdan o'tib ketinglar. O'tgan safar Toshkentga bordim, duo qildingiz. Hojiga borib keldim. Yulduzxon qizim, ikkita qizim uchta bo'ldi. Ikkita qizim uchta bo'ldi. Ana, Allohga shukur. Yana keldim. Umringiz uzun bo'lsin. Yuzlarda ham yuz ko'rishaylik iloyim. Hammalaring mana shu Ana, hammanglarni duo qilyaptilar.